Mashalloh. Mana baronni yo'li. Keldik manzilga. Bu yerdan sekin qorasanglar chuvlashib bu yoqqa yurib kelyapti. Toylar o'ynayapti. Tohirjon ukaniki mana. Madonna. To'rchiydi qizi. Baron oldida sekin yetalab ketyapti. Bularda yo suvga olib ketyapti. Shamol olib turibdi. Salqin havo. Jonivorlar juda ham o'zgargan. Baronni uyiga kelmaganimizga ham ancha bo'lib qoldi. Bu yoq ko'proq narigi tomonda bo'lganligimiz uchun bu yerda uyini olishlikda sal-sal imkoniyat bo'lmayapti, lekin harakat qilyapmiz. Sababi bu yerda juda ham bir o'zgacha baytallar har qayerdan yig'ilib, saqlanib, sandiqdagi katta bo'lgan sandiqni katta qilganman men bularni hammasini. Bismillahirrohmanirrohim. Hurmatli podshohdolari, biz ayg'irimiz kanalimizga xush kelibsizlar. Biz sizlar bilan yana yuz ko'rishtirganimizdan xursandmiz. Hoji aka hadeb chiqaverasizmi demasanglar bo'ldi. Alloh yuzimizni yorug' qilsin, yulduzimizni issiq qilsin, so'zlarimizni yoqimli qilsin. Doim shunday zamonimiz tinch bo'lsin, osmonlar musaffo bo'lsin. Xonadonlarimizdan tinchlik, xotirjamlik, osoyishtalik, pokizalikni Alloh ziyoda qilib, doim mana qilib yuz ko'rishib, otlar to'g'risida sizlar bilan biz suhbatimizni davom ettirar edik. Xonadonlarda to'ylar bo'lsin. Musibatdan Alloh saqlasin. Hozir biz Baron laqabli ayg'irimiz uyiga keldik. Mana, mashalloh, juda ham o'zgacha. Sekin men sizlarga yaqindan tanishtirishni boshlayman. Marhamat, bizni kuzatinglar. Подписаться, лайк, o'z fikr mulohazalar. Sababi bu yerdagi 2 yosh baytallar naqadar o'zgaryapti. Bismillah, bu Muramir. Muramir degan baytalimiz Farhoddan kelgan. Farhoddan olganman. Juda ham zo'r qo'chqor bosh deb qo'yadi. Haqiqiy горбонос. Bu yerda deyarli 80% горбонос baytallar. Bular shu 1 yasharliklaridan, 6 oy, 7 oyliklaridan olib katta qilganman. Mana мрамор deganim sababi bu цвет i мрамор toshga o'xshaydi. Kallalari kelgan, ham yo'g'i kelgan, orqalari ham. Bu endi 2 yosh bular. Hozir Alloh yo'l bersa bular to'xtab qo'ygan sari bular sekin nima deydi? O'zgara boshlaydi. Bo'lib ham o'zgaradi. Mana клещ chaqib qo'ygan kichkina qulunimiz mana yaxshi bo'lib qoldi. Onasi Vladimirskiy. Uni atini Vladimirskiy qo'yib qo'yganmiz. Shu baronga deb olganman. Buni находка baytalimiz ekan. Находка. Chempion, haligi король bilan millionni yurib yurgan chempion bor shu. Shu biyani urg'ochisi bu prinsni qizi bo'ladi. Mashalloh. Ona oqyol besh qashqa. Bular кускач ustidan. Bularni ham kichkinaligini olganman. Jayron. Jayron besh qashqa. O to'rtinchi oyog'ida ozgina qashqasi bor, lekin tomchi qashqa. Juda ham kelishgan. Bular ham mana 2 yosh, bari 2 yoshlar bular. Shu oldiga qarab yuryapmiz. Jonivor. Men oldirog'iga boraman hozir yana. Bu tomonda 149 tug'di urg'achi. Bu Hoji Akbar degan ukamizga sotgandik. Mana bu Olimjonniki mana qora. Jonivor katta yo'q, qotmayman, semirib so'rab qolibdi. Bu Grasella. Bu Grasellani haligi G'iyosiddin degan ukaga berganmiz. Alloh nasib qilsa shu to'rtchidan to'xtab qoldi. Mana barondan to'xtab qoldi. Uzun. Oshiq uzun gap ya. Mana 149 Hoji Akbardik. To'rtchilik qizlari ham juda ham o'zicha tushyapti. Urg'ochilari ham, erkaklari ham boshqacha tushyapti bo'laman. Mashalloh. Bu to'riqtoyda o'zgarganini qaranglar. Bu Jenyani uyisidan kelgan. Jenya og'aynam uyisidan kelgan. To'riqtoy. Bu orzu. Bu orzuni bitta ukamiz aytadi. Hoji aka menga soting deydi. Bo'pti deb yana pulni kelishsak, oldim deydi. Qishloqlar yerda turaman. Men связь chiqib tushmay qoladi. Lavozim lavz oldim deydi. U lavz bilan ish bitmaydi akalar. Endi to'g'ri, erkak kishimiz lavzimizda turishligimiz yaxshi. Ko'pchiligi bo'ldi oldim deb qo'yadida, keyin yo'qolib ketib qoladi. Endi uni sotdim deya olmaysiz, boshqa birov qo'qqis xaridor bo'lib kelib qolsa, egasi kelib qolsa sotib yuboramiz. Buni ana shuncha aytamizki, oldin siz pulini tashlang, keyin baraka qiling, aytgan vaqtingizga pulini qilib bering. Mana qaranglar. O'zgarganini jonivor. Yana hozir 20% to'lash kerak ekan. Bu endi yashida ko'rinadi yana ham. Bu yana ham boshqacha ko'rinadi jonivor. Maytakash chempion. Находка. Kallasidan keladimi? Qarang, kallasi. Boshqachada. O'zim tug'dirib, o'zim katta qilgan biyalar mana shular, baytallar. Bu tomonda ko'ksomon. Ko'ksomon hammaga bir tengdan yoqdi. Men o'zimga ham yoqqan. Bu mana shu Davlat degan ayg'irni qizi bo'ladi. Bir otasi o'ldi. Kaddafiyni xonadonda bu. Men Kaddafiy toy katta qilyapman, shu Kaddafiydan. Ha, bo'la orqalarini qaranglar kelganini. Dumi yoli qap-qora. O'zi ham qaragir, anaqa temir ko'k. Qashqalari orqasi ustida oqi bor. Bu Belka degan ko'k biyani qizi. Mana shu. Uni tug'ilganida videolari ham bor ekan. Oldiga yurib yubordi jonivor. Bilsanglar, bu Dubay degan meni biyam bor, Baron biyam bor. Shularni urug'idan kelgan. Shuni singari orqasida oyog'ida qashqalar ham o'xshaydi jonivorni. Peshanasida qashqalar ham o'xshaydi. Mana. Bu shu Pavlovich uyidan kelgan, Kosti orqali olib kelganman. Elif deb qo'ydi. Bu Kuskash uydan kelgan. Kuskash uydan kelgan. Jonivorni Amerikada ishlaydigan bir ukamiz shofyorlik hunarida ekan, samarqandlik bola o'zi. Shu ukamiz "Hoji aka, shu baytallaringizdan bitta olmoqchiman, ikkita olmoqchiman", deydi. Ha, oling uka desam, ichidan tanlab shuni tanladi. Pulini kelishdik. Xullas, shu haftasiga pul tashlab beraman, hoji aka, dedi. 500 dollardan. Shunaqa kelishib, bu jonivor xudo xohlasa Barondan to'xtab qoldi. Barondan oldi yuribdi bu uchalasi. Mana juda ham kelishgan. Bu rekord yuristanda. Mana. Jonivor hamma yoqqa kelgan. Uka ham ot bilmayman deb. Endi bilmaydigan odam tanlasa ham adashmaydi, xudo xohlasa bu ichidan baytallardichi. Juda ham kelishgan jonivorlar. Mashalloh. Oldiga yo'latmayapti. Ахалтекинский. Shahabi ham tug'mabdi. Olib qochdi bolasini jonivor. Aldirog'idan ko'ray desam, uchta putoq ekan, ikkita aldi putoq, orqa putoq ekan jonivor. Mana shu. Boshqa tug'ibdi. Ахалтекинский to'rchida. Jonivor. Uni so'zligi jonivor shodirikkina ekan ayoq. Qashqalar ham kelib qo'yibdi. Alloh xayrli barakatli qilsin. Mashalloh. Komsomolga buyamiz. O'zgarishni qaranglar bular. O'zgarishga baho bering. Jonivorlarga tulamayotganda, ko'rsatmaganda mashalloh deb qo'yasizlar. Toza urug'dan mana shu. Yo'g'on yo'lsiligi ham. Bular 2 yosh hozir. Bular hozir bitta qochib tuqqandan keyin yana ham cho'zilishni boshlaydi. Mashalloh. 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 Qani qashqalar Zalatoy yonidagi men o'zimniki, orqasidagi Olamjon shogirdimizga berganman. Bular ham toza urug'larni. Mana chaqmoq, bular bitta uydan kelgan. O'zgargan qo'ylar. Mashalloh. Bularni kaptar boqqan keyin ko'ramiz. Qorazo kaptarlarda. Ko'ksomon. Buni ham iloji boricha oldin olib borib ko'rsatib baho berasizlar. Mashalloh. Ular tomon o'zgarib boryapti. Janob. Mashalloh. Har biringlarga nasib qilsin. Oqyol bu. Jonivor oqyol, besh qashqa oqyol ekan. Rekord tuyuladi. Yaqinroq ola, shamol bo'lsa ham yonidan ko'ringlar. Burroq edi. Qashqalar. Jonivor. Mashalloh, 2 yosh. Bramor. Kallasiga baho beringlar. Kallasiga baho beringlar. Hamma yog'i kelgan, to'shi, suyaklari, hamma yog'i joyida jonivor. Kalladan keldi. Shu. Saqir. Bu ko'ksomon, oqsoch, uchalasi bitta yo'lidan kelgan. Buni onasini mashina urib o'lib ketgan deydi. Hoji aka deydi. Menga bergan ona. 2 yosh bu, 2 yashardi. Jonivor o'zgargan. Mashalloh. Bu prinsni qizi. O'zim prins degan ayg'irimni qizi. Qing'ir qoshqa biyadan tug'ilgan. Jonivor, mashalloh. Bu jayron. Bu jayron bu, mashalloh, jayron bu. Rekord yurida 2 yashar mana shu ham. Ular kichkinaligidan katta qilgan. Sandiqdagilar deydi-yu, mashalloh, sandiqdagilar baron uchun saqlaganlar bular. Oqsoch. Uxlayapti, maza qilib, dam olyapti. Yaqinroq olaman. Bu chaqmoq. Chaqmamasa gap. Bu ham kallasi o'zgacha. Shedevr deydi. Необычный deydi. Mana shu Abdulla nasib qilsin. Subhanalloh. Ha, jonivor. Tur o'rningdan, qani. Mashalloh. Bu ham komsomol kuylida. Bu ham komsomol. Buni Bijja degan tomondan qilganmiz. Mana shu boyagi komsomol bilan bitta. Qorazola, qorazola. Chaqmoq, mana chaqmoq. Mashalloh. Buradagi Matilda. Matilda Alloh yo'l bersa 4 yildan tug'adi. Bu sal kechroq tug'ilgan, kechroq bo'lib hozir ham kech emas, lekin shu oyda oxirigacha bular tug'ib qoladi inshaalloh. Matilda. Ha, jonivor. Bu Morozovdan kelgan. 3 yoshga to'ldi. 149 mana. Katta bo'lib qoldi. Hozir iloji bo'lsa, mana axir borish harakatini qilaman, bu Kraselda. Sekin borish harakatini qilaman. Bu Shanxay. Shanxay ham xudo xohlasa tug'adi inshaalloh. Shu kunlarda tug'ib qoladi, yelim solib qolibdi. Jonivor. Qaranglar. Allohning mo'jizasi. Mana bugun tug'ibdi. Urg'och. Urg'och tug'ibdi. Bu toza qon biya, bu Axil-Texinskiy to'rtchi ikkalasidan tushgan. Bu Axil-Texinskiy Prins degan ayg'irimdan tug'di, zo'r tug'di. Sulton degan ayg'irdan tug'di, zo'r tug'di. Baronda mana bir yil xudosib qo'ydik. Yana bu to'rtchidan mana jonivor motor. Juda ham boradi o'zgacha beradi. Ham mashalloh. Subhanalloh. Bu Gertori baytalimiz. Buni orasini Gertori o'lib ketdi. Shu tug'at mahalda tug'olmay o'lib ketdi. Yonidagi qo'ylar jonivor o'zgargan. Qochib qoldi bular. Biroq boshqacha narsada. Yonidagi Malika, Malika biyamiz. Bu 2 yosh bu ham. Xudosi bu tug'adi. 1 yasharligida qochib qolgan ekan. Yetilib ketib. Yelim solib qolibdi. Jonivor tug'adi shu kunlarda Malika. Ular rosa baronga tushadi inshaalloh. Ularni baronga moslab olganmiz. Hozirgi aytgan Matildamiz. Bu ayol o'sha rekord deydi. Mashalloh. Mana Nazirjon degan ukamizniki. Mana uka, sizni to'g'rilaysiz. Bu Morozov tuylisidan kelgan mana shu baytal. Bu 2 yosh bo'ldi, to'riq. Mana bular hali beri semirgan yo'q, tulab endi tulayapti. Bu boyaga aytgan jayron. Jayron mana. Boshi rekord tuylisidan kelgan. 2 yosh mana shular. Mana bu oqsoch. Oqsoch garbanos. Bari ko'k samollar sherigi. Mashalloh, mana sekin ichga kirib oldim. Hozir hurkib qochib beradi. Va keng poleda boshqa. Haligi Ikromjonniki ekan. Mana toy. Katta bo'lib qoldi bular. Erkak toy. Hozirgi aytgan shu Avishdan kelgan. Dubay biya, Baron biya deyapman shu uydan. Boshqalarni ko'ringlar. Kallalar ham yo'q. Bunaqa tejalovozi yo'q buni. Ularning kallasi garbanos hammasiniki. Nomi Ramur. Mana u chaqmoq, jonivor. O'zgargan qanaqa chaqmoq. E'tibor berib turasizlar akalar. Borgan sari bularni biz yaqinda yana ko'rsatib boramiz. Qanchalik o'zgarishligiga e'tibor berasizlar. Mana. Mana sana. Zalatuxin yuzdan kelgan. Katta saman biyani bolasi. Mana baron janoblari. Baron yaxshi, kayfiyati zo'r. Hali kun 3-4 kun dam olgandan keyin bir qator qarab qo'ydik, yana ham o'ziga kelib zo'r bo'lib, jonivor kayfiyatlari zo'r bo'lib, juda ham chiroyli olib yuribdi. Mana hamma biyalarni bir to'p qilib olib yuribdi. Bu 8 ga kirdi. Bu o'sha nimadan 1 yosh katta. Sherxondan. Bu jonivor 1 yosh katta. Bu Qoraqashqa o'zimniki. Mana shu ham. Bu ham Zalatuxin yuzdan kelgan mana shu Qoraqashqa ham. Ikkita putida oqi bor. Peshonasida tumaloq tangadek qashqasi bor. Yoki yong'oq desa ham bo'ladi. Biz sizlar bilan xayrlashmaymiz. Biz sizlarga har doimgidek assalomu alaykum deb qolamiz.